uch o'g'il. Bor ekan, yo'q ekan. Qadim zamonda bir dehqon bo'lgan ekan. Uning uch o'g'li bo'lib, tirikchiligi o'rtamiyon ekan. Bir kuni dehqon uzoq safarga chiqmoqchi bo'libdi. Yo'lga chiqish oldidan o'g'illarini yoniga chaqirib shunday debdi. Men uzoq yurtlarga ketyapman. Har biringizga bir juft tovuq, o'rdak va g'oz berib ketaman. Men kelgunimcha ularning tuxumini sotinglar, lekin pulini sarflamay yig'ib qo'yinglar. Keyin o'zlaringizga kerak bo'ladi. Dehqon to'ng'ich o'g'liga bir juft tovuq, o'rtanchasiga bir juft o'rdak, kenjasiga esa bir juft g'oz beribdi-da, jo'nab ketibdi. Oradan bir necha kun o'tgach, parrandalari tuxum qo'ya boshlabdi. Uch o'g'il tuxumlarni sota boshlashibdi. Qo'liga pul tushgan katta o'g'ilning fikri buzilibdi. Tuxumning pulini yig'ib nima qildim? Dadam kelgunicha yaxshilab o'ynab olay. Dadam kelib tuxumning pulini so'rasa, tovug'ingiz tug'mas ekan deyman, degan xayolga boribdi. O'rtancha o'g'il oldin o'rdakning tuxumlarini, keyin o'rdaklarni ham sotibdi. Ikki aka-uka doppisini yarimta qilib yuraverishibdi. Kenja o'g'il esa g'ozning tuxumlarini yig'ib bostiribdi. G'ozlarni ko'paytirib ularning tuxumini sotibdi. Otasi kelgunicha anchagina pul yig'ibdi. Otasi safardan qaytgach, to'ng'ich o'g'lini huzuriga chaqiribdi. U oldindan tayyorlab qo'ygan javobini aytibdi. Sen yaxshi odam bo'lmas ekansan. Qaraganimda kunimga asqatmas ekansan, deya ko'nglidan o'tkazib to'di. O'rtancha o'g'lini chaqirgan ekan, u ham yolg'on gapiribdi. Sen qaraganimda menga qarash tukul, o'zingni ham epla olmas ekansan, deya ko'nglidan o'tkazib to'di. Kenja o'g'il otasi gap so'rashini kutib turmasdanoq tuxum sotib yiqqan pullarini beribdi. Sen mehnatkash, yaxshi odam bo'lar ekansan. Oradan yillar o'tibdi. O'g'illar er yetibdi. Ota avval ikki katta o'g'lini, keyin kenjasini uylantirib qo'yibdi. Ammo ikki katta o'g'lining turmushi birinchi kundanoq o'xshamapti. Ular tez orada uydagi bor bisotini sotib, yeb ichib tugatishibdi-da, yana otasining qo'liga qaram bo'lib o'tiraverishibdi. Kenja o'g'il esa tadbirkorlik bilan ish tutib, kundan kunga yaxshi yashay boshlabdi. Otasining hurmatini joyiga qo'yib, izzat ikrom ko'rsatibdi. Dehqon kenja o'g'lidan rosa xursand bo'libdi.